O'zbek Neftigaz aksionerlik jamiyati tomonidan xodimlar orasida sportni ommalashtirish, sog'lom turmush tarzini targ'ib qilish maqsadida musobaqa tashkil etildi. Toshkent shahridagi Yoshlik sport arenasida bellashuvning tantanali ochilish marosimi bo'lib o'tdi. Unda jamiyat markaziy apparati va tizim tashkilotlari xodimlaridan iborat jamoalar o'zaro kuch sinashdilar. O'zbek Neftigaz aksiyadorlik jamiyatida hozirda 40277 nafar xodim faoliyat olib borayotgan bo'lsa, shulardan 23%ini, ya'ni 9268 nafarini 30 yoshgacha bo'lganlar tashkil qiladi. Qayd etilishicha, bu musobaqaning har yili o'tkazib borilishi xodimlar o'rtasida sog'lom turmush tarzini targ'ib qilishga qaratilgani bilan ahamiyatlidir. O'zbekistonning asos strategik korxonalaridan biri bo'lgan O'zbek Neftigaz o'zining birinchi marta meni futbol bo'yicha o'zini turnirni boshladi. Biz ko'pdan beri o'ylab kelayotgan edik. Futbol turniri endi bu ommaviy sport, undan tashqari millionlar o'yini. Shuning uchun bugun mana birinchi marta mana shu turnirni tashkil etdik. Buni biz davom ettiramiz. Men o'ylaymanki, bu tizimdagi xodimlarimiz oddiy ishchidan boshlab hozir shu yerda rahbargacha ishtirok etyapti. O'zbek Neftigaz hozirgi kunda dunyodagi eng yirik kompaniyalarga aylantirish bo'yicha juda katta tadbirlar qilyapti. Shu bilan birga uni ichida kollektiv ham aqliy nuqtai nazardan e-sport bilan ham shug'ullanib shu prinsipda ishlayapmiz. Men o'ylaymanki, men bu tizim rahbari sifatida buni davom ettiramiz. Ma'lumot o'rnida aytib o'tamiz, turnir doirasidagi musobaqalarda tizimning barcha korxonalari, xususan boshqarmalar, zavodlar, neft bazalar, qo'shma korxonalarning yosh xodimlaridan iborat jami 32 jamoa ishtirok etmoqda. Birinchi kuni O'zbek Neftigaz aksiyadorlik jamiyati va Buxoro neft baza mas'uliyat cheklangan jamiyati jamoalari to'p surishdi. O'zbek Neftigaz aji aksiyadorlik jamiyatida bugun katta bayram. İlk marotaba yoshlar bo'yicha mini futbol tashkil etildi. Bu mini futbolda bizda hozir tizimimiz bo'yicha bir 30 dan ortiq jamoa qatnashib, hozirgi pandemiya paytida futbolga bo'lgan, e-sportga bo'lgan qiziqishni bir qo'llab-quvvatlashmoqda. Eslatib o'tamiz, mazkur turnir doirasidagi mini futbol musobaqalari joriy yilning 8-noyabrga qadar davom etadi. G'olib jamoalar O'zbek Neftigaz aksiyadorlik jamiyatining maxsus sovg'alari bilan taqdirlanadilar.